Assalomu alaykum, qadrbaland qadrdonlarim, hurmatli kanalim muxlislari va obunachilari. Boringizga ming bora shukr qilaman. Azizlarim, hammalaringizga kattakon rahmat, judayam minnatdorman. Meni qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib, kommentariya bosib, like bosganlaringiz uchun ikki qo'lim ko'ksimda ta'zim qilaman. Sog' bo'lingizlar, hammalaringiz. Eslaringizda bo'lsa, 3 kun oldin mehmonlar kelishdi, chuchvara qildim. Chuchvaradan bir zivola xamir, o'zi 2 zivola edi. Bir zivola xamir ortib qolgan edi. Bugun 3-kun. Xamir xolodilnikda turuvdi, shuni chiqardim, 2ga bo'ldim. Bu yerda chuchvaradan nima ortib qoldi? Farsh ortib qoldi. Farshni ham oldim, piyoz to'g'radim 2 ta, o'rtacha kattalikda. Bitta katta kartoshka to'g'radim, zira, qora murch, tuz, ozroq o'simlik yog'i qo'shdim. Keyin ozroq suv qo'shdim. Hozir buni yaxshilab aralashtirib olaman. Bu orada xamirni yoyishni boshlayman uchisi. Xamirni yoyamiz u xonim qilamiz. Inshaalloh. Hozircha nachinkani xolodilnikka qo'yamiz. Xolodilnikka qo'yaman nachinkani. Keyin xamirni bittasini olib yoyishni boshlaymiz. Bu nima edi? Bu yerda birinchi qilib qo'ydim. Ichiga skushonni molakoni ham o'zim qildim. Birinchik ajoyib yumshoq birinchiklar chiqdi. Buni retseptini ola olmadim, ming bor uzr. Inshaalloh buni ham retseptini olishga harakat qilaman. Un ilab oldim ozroq. Mana 3 kunlik xamirimiz. Ana endi buni hozir katta qilib yoyib olaman. Bitta katta xonim qilmoqchi bo'ldim. Keyin dedim. Ikkita bo'lib qolsin deb o'yladim-da. Yaxshilarim, kecha ishim ko'p edi. Oqshom chog'i kechqurun YouTube'ga kirsam, Gulchehra opam borlar YouTube'da, o'zlarining kanallari bor. Juda ham yaxshi ayol, menga yoqarli. O'shini tinglasam, miyam dam oladi, davolaydilar o'sha. To'g'risini aytaman-da, shu quloqlarim mazza qilib dam oladi ovozlaridan. Keyin o'shada primoy efir ketibdi Gulchehra opamda. Umrlari uzoq bo'lsin ilohim. Primoy efirim shunday kechroq kirib qoldim. Primoy efirim shunday zo'r ketayotgan edi. Kommentariya yozdim. Assalomu alaykum opajonim, yaxshimisiz desam kutmagan edim. Umuman xayolimga ham kelmagan edi. Gulchehra opam keyin o'zlarini obunachilariga nima Asadova Nilufar, yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Shuni obunachilariga meni tavsiya qildilar-da. Даже hozirgacha eshitib quloqim borku o'ziga kela olmayapti. Qarang-da, odamgarchiligiga qarang-da. Mehr oqibati qarang. G'oyibona ko'rishib turgan bo'lsak ham shunday zo'r, agar yoqsa kirib obuna bo'lingizlar-ku, ko'zimdan yosh chiqib ketdi-da. Ko'rsangiz, kutmagan edim, umuman kutmagan edim opajonimdan. Gulchehra opajonim, umringiz uzoq bo'lsin ilohim. Bolalaringiz boshida sog' bo'ling. Men agar ko'rib turgan bo'lsangiz, nimaiki niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlaringiz amalga oshsin ilohim. Hamma yaxshi tilaklarim siz uchun. Farzandlaringizni boshida sog', omon bo'ling opajonim. Sizni juda ham yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Ikki qo'lim ko'ksimda sizga ta'zim qilaman, Gulchehra opajonim. Baraka toping ilohim. Qizlajonlarim, xamirni yoyib oldim. Yupqa xamir. Shu qo'limda, shu o'ynatib nima qilsam, yupqa bo'ladi. Ana endi bunga o'zi yog' surtib olaman. Maydagina zivolacha ham qarang, qancha katta bo'ldi.
Ana endi xamirni yog'lab olish kerak. Shunda xonimiz sochini bo'ladi-da. Yana davom ettiramiz. Nachinkaga ozroq suv qo'shdim-ki, sochini bo'ldi nachinkam. Ikkita xamirga yetsin endi nachinkam. Yo bitta qilib qo'ya qolaymi? Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsinmi? Ikkitaga nachinkam yetmaydi. Bitta bo'ladi. Ikkita ham qilsam bo'laydi. Nachinkasi kamroq bo'ladi deb o'yladim-da. Hay, o'riga baraka. O'zi yaxshilab uni yoyib olaman. Bitta xamirimni nima qilaman? Zelenlarim bor. O'sha kuni stoldan qo'ygan zelenlarim. Uni ham yoyaman, duxovkada olib tutsam saqlaman. Ha? Ish qilib uyda o'tirib, nima qilishni ish topamanmi? Nima qilish kerak deb ishlar topaman o'zimga. Bekorchidan xudo bezor, qizlarjonlarim. Hurmatli kanalim muxlislari va obunachilari. Endi suvimiz qaynadi. Hozir buni nimaga qo'yamiz? Qozonga. Suvimizga hozir tuz solay. Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Maşallah. 45 minut tursin. 45 minutdan keyin uchrashamiz. Qonimiz tayyor.
Vay, maşallah. Dog'larni qilib qo'ydim mana. Ustiga surtishga. O'tgan safar qolima qilganimda bir obunachi bizmi opajonim aytdilar, shunaqa sirdoq qilib qo'ying endi. Kartoshkasi yumshoq. Xamirlari nozik. O'rtasiga mana bunday qilib qo'ysak-chi qanday bo'ladi? Kim limon kelsa olib soladi, to'g'rimi? Hurmatli kanalim muxlislari, ovqatimiz tayyor. Kim hozir ovqatlanayotgan bo'lsa, hammaga yoqimli ishtaha tilayman. Azizlarim, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Allohga omonat bo'lingizlar. Hammalaringizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Ketgan vaqtlaringizga rozi bo'lingizlar. Obuna bo'lishni, yangi kirgan muxlislarim, kuzatuvchilarim, iltimos obuna bo'lishni unutmaysizlar. Hammalaringizni Alloh uchun yaxshi ko'raman.